Salam dostlar, sizler bilan 99'dan biz Delfin o'rganishni davom etamiz. Bugun biz sizler bilan memo komponentasini ko'rib chiqamiz. Ya'ni yaxshisi memo emas, birinchi editni ko'rib chiqqanimiz ma'qul ekan. Edit bu bitta katak, ya'ni kiritish, ma'lumot kiritish mumkin bo'lgan katak. O, dasturimizni butkul yopib yubormasak, bu yerda eski kodlar qolib ketibdi. Mana close all ga bosasiz va New application, yangi aplikatsiya, ya'ni yangi dastur ocha olmasangiz eski kodlarni o'chirib tashlashlik uchun mana edit komponentasini qo'ydik. Bitta button komponentasini qo'yamiz. Mana bu oynani kichraytirib qo'yib, yaxshisi kattaroq bo'lib turgani ma'qul. Ana endi label komponentasini qo'yamiz. Uning ismini aktivlashtirish kodini kiriting deb qo'yamiz. Mana bu editorning caption xususiyati, unda text degan xususiyat bor. O'chirib tashlaymiz va buttonga kiritish deb qo'yamiz. Ana endi formaga ham aktivlashtirish deb qo'ya qolaylik. Na, dasturlarni ko'rgansiz, aktivlashtirish kodini kiritishni so'raydi. O'shani o'sha qismini yasashni o'rganamiz. Ana, editga ma'lumot kiritish mumkin. Endi ma'lumot kiritamiz, biz ham kodni kiritamiz. Kiritish degan tugmaga bosiladigan bo'lsa, agar degan funksiyadan foydalanamiz. If edit birning teksti teng bo'lsa, hozir if dan keyin teng bo'lsa demoqchi bo'lsangiz, tekstdan keyin 2 nuqta teng emas, tengning o'zini ishlatasiz. Bu juda ham ko'p xato qiladi shunday odamlar, shuni eslab qoling. Teng bo'lsa, mana bu tirnoqchalarning orasida yozasiz. S n i d d in husni denga z yozamiz. Yo, o'qib chiqamiz yaxshi. Agar edit birning tekst xususiyati husni denga teng bo'lsa, ya'ni zen bo'lsa, tak show message aktivlashtirish kodi to'g'ri kiritildi. Ya'ni bu yerda husniddinga teng bo'lsagina aktivlashtirish kodi to'g'ri kiritildi deydi. Aks holda, ya'ni else, agar husniddinga teng bo'lmasa noto'g'ri kiritildi deydi. Dasturimizni ishga tushirib ko'ramiz. Else, mana e'tibor bering, hali if degan joyda ish tugamaganligi uchun else da xatolik berdi. Biz mana bu yerga nuqtali virgul qo'yib qo'ygan edik, bu yerga qo'yish mumkin emas edi hali. Ana ishga tushirib ko'ramiz. Masalan, bu yerga odil deb kiritib ko'ramiz. Aktivlashtirish kodi xato kiritildi. Orif deb kiritib ko'ramiz. Aktivlashtirish xato kiritildi. Husniddin deb kiritib ko'ramiz. Aktivlashtirish kodi to'g'ri kiritildi. Ana endi nima qilmoqchiligimiz shunday shekilli. Agar edit birning matni tekst xususiyati husniddinga teng bo'lsa, birinchi ish bajariladi. Agar teng bo'lmasa, elzadan keyingi ish bajariladi. Bizniki agar to'g'ri bo'lsa, dasturdan chiqib ketsin, aktivlashtirish kodi to'g'ri kiritildi desin-u, keyin chiqib ketsin. Biz bu yerda chiqib ketish uchun close dan foydalanamiz. Close bu dasturdan chiqib ketishini ta'minlaydi. Bu yerda lekin xato bo'ladi, chunki bir vaqtning o'zida ifdan keyin ikkita ish bajaryapmiz. Ikkita ish bajargandan keyin u yerda nuqtali virgul qo'yish majburiy bo'lib qoladi. Bunday holatlarda biz yana bitta begindan foydalanamiz. Mana biz zendan keyin pastdan yana bitta begin qo'yamiz va close'dan keyin end ham qo'yib qo'yamiz. Bu yerda endi mana bu yerga nuqta virgullar qo'yishimiz mumkin. Ya'ni bitta sohada bir nechta ish bajarmoqchi bo'lsak, begin endni ular uchun ham alohida belgilaymiz. Bu yerda esa bitta ish bo'lganligi uchun bir marta qo'yganmiz. Else enddan keyin nuqtali virgulni olib tashlaymiz. Endi ishlaydi. Har qanday so'z kiritsak, aktivlashtirish kodi noto'g'ri kiritilgan. Agar biz husniddin deb kiritadigan bo'lsak, aktivlashtirish kodi to'g'ri kiritildi va dasturdan chiqib ketdi.
Bu dasturlash kodini siz o'zingiz kompyuteringizda sinab ko'ring. Hozircha xayr, sizlar bilan button komponent, ya'ni edit komponentasini o'rganib chiqdik.